Ondan keyin Samud qavmi keldi, hikoyasi keladi. Samud qavmini ham Alloh subhanahu va taolo Solih alayhissalomni yuborib ogohlantirgan edi. Solih alayhissalom ham xuddi o'sha gapni aytadilar. Men sizlardan haq so'ramayman. Kelinglar, men aytgan narsaga xo'p deyinglar, itoat qilinglar, dedilar. Haqiqatan dinni xolis yetkazilganda ba'zi bir odamlarda o'sha xolis yetkizsa ham ba'zi bir odamlarda shunaqa tushuncha bo'ladi. Bu deydi, masalan deydi, domlalar deydi, odamlarga deydi, dinni targ'ib qiladi. Shu ko'proq ehson bo'lsa tirishchilik yaxshi bo'ladi-da, shunga harakatmikin deydi ba'zi bir odamlar. Shunaqa odamlar bor. Bor shunaqa odamlar, shunaqa o'ylaydi. Chunki o'zini qarichi bilan o'lchaydi-da u. Bir kuni bittasi aytadi menga, u bir 20 yil oldingi gap. Qoraka domlalarning ishi ham zo'r ekan-a deydi. Nega desam, o'zi yosh yigit o'sha vaqtda. Meni qarang, nikoh, o'lim yozda ham, qishda ham doim bo'ladi-da, sezon yo'q-u deydi. U faqat hayolda biznes. Baraka topib ko'r, nikoh bilan janozaga qancha beriladi, berilmaydi, masalan, ahli ilmlar ko'p qaramaydi ham. Qaraganda ham juda nochor. Uncha unaqa tirichilik o'tadigan bo'lmaydi u. Mana ayniqsa shahardan sal tashqariga chiqsangiz, domlalar Chinobotda bitta domlani qavm shikoyat qildi, qilgan. Qoziyotga borib shikoyat qilib, vakillikka borib, domla bizga janoza nikohga chaqirsak ham topolmay qolyapti, bu odam yo'q degan. Peshinda o'qib beradi, ketaveradi. Biz istab qolyapmiz marosimga, boshqaga desa, keyin mutasaddi rahbarlar idoradan keyin u kishini chaqirib, borib majlis qilib, nega uni qilyapsiz desa, domla aytgan, Chinobotning imomi, yaqinda bo'lgan voqea. Domla, meni bola chaqam bor, oilam bor, ota-onam bor, uyda men tirishib qilaman. Bular meni janozaga aytadi. Bola septi meni boraman janozaga. Borsam 2000 so'm beradi. Bunisi nikohga boraman, 1 soat vaqtim ketadi. Yana 3,5 ming so'm beradi. Men tirichiligim bilan o'tmaydi men. Shunga men mana u machinur orasida mana optim bozorimiz bor, shu yerda zo'r do'kon qilganman. Maza qilib tirichilik qilaman. Men bularning orqasidan yursam men bola septi g'ildiratib yuraveraman da. Kunim o'tmasdan. Degan. O'zi shunga o'xshagan holat juda ko'p. Uni hech gapiradigan emas. Yaqinda men haligi bitta kurdi degan bittasi kelib qalloblik qildi-yu. U o'zi Saudiyadan deport bo'lgan odam shu mana shu firibgarligi uchun. Ko'pchilikka yo'tdi. Uni men gapirdim. Gapirsam bir ikkitasi e'tiroz bildiribdi. Nima debdi? Gado dushman gado bo'ladi endi. Podshoh dushman podshoh. Emishki men dam soladigan odamdanmishmikanman endi dam solib tirichilik qiladigan domla deb o'ylab shekilli meni. Dam solish bilan tirichilik qiladigan domla bo'lmanku, u meni bozorim o'ldiryapti ekan. Shunga men shuni yomonlabman ekan. Birinchidan men dam solish bilan shug'ullanadigan domla emasman, buni hamma biladi. Lekin dam solish u kasb emas u, men sola olmayman. Alhamdulillah ixlosimiz bor, ishonchimiz bor. Dam solganimizda natijasini ko'p ko'rganmiz. Lekin men dam solishdan qochaman. İmkon qadar mana kelganlar so'rasin mana masjidda boshqa narsa oladi dam. Chunki kim solsa ham ixlos bilan solsa o'taveradi. Damni Qur'onni to'g'ri o'qib solsa bo'ldi. Ixlos bo'lsa bo'ldi. Lekin biz vazifamiz undan ko'ra boshqa ish. Namoz o'qib berish, suhbat tayyorlash. Shuning uchun men dam solishdan qochib yuraman. U menga kam kunat bo'lish tugul, men qochib yuraman. Agar kurdi agar hamma dam soladigan menga dam soladiganlarni dam solib tuzatib beraman desa, 4 5 10 qo'llab beraman. Ich qo'llab beraman. Oling mana shularga. Siz dam soling deymiz. Hech unaqa narsa yo'q. Lekin odamlarning o'zi tushunchasi o'zidan kelib chiqib gapiradi. O'zining hayoli, o'zi qanaqa tabiati, shundan kelib chiqib sizga ham baho beraveradi. Ana payg'ambarlarga ham nima endi sen biz da'vat qilib qolding, bir narsa umiding bor shekilli deyishgan. Shunda ular aytgan ekanki, yo'q, ajrimizni Alloh beradi. Sizlar xo'p deb itoat qilsanglar shu deyishgan ekan.